Kızlar yuu libos yuup hali hayit bayramı kemasidan bomba skidka e'lon qilishdi. Men sizlarga hozir bitta-bittalab hammasini ko'rsataman. Shu joyga karnesurning ovozini qo'yib yuborasiz. Ketdik. Demak, boshladik. 199 minglik tonikalarimiz bilan sizlarni tanishtiraman. Ketdik. Qaraylar bularning ranglarini qaraylar qizlar jonlar. Mana buni qaraylar. Golubboy yaxshi ko'ruvchi qizlarimiz uchun mana bunaqa golubboylari. Ustimdagidan ham bor. Bejvi sportli rol bo'lsin degan qizlar uchun ham bor. Mana ranglarini qarasanglar-chi, vashche необычный, мощный. Qizlar jonlar shoshilib olamiz, soni juda ham kam.